Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kundan kunga navaram kecha yasagan samolyotlarni qaranglar. Hammasini olib kirib mani xonamga kelib qo'yibdi chiroyli qilib. Qarang, bir chiroyli qilib yasagan. Ham samolyotlarni qarang. Oddiy lunch box, pokey ovqat soladigan oddiy lunch boxdan pokeydan yasabdi o'sha. Intilishi juda katta deydi navaram, shu samolyot yasayveradi, har kuni har kuni yasaydi shuncha samolyot. Yana dodam ko'rsalarda oqir terib qo'yganini qarang chiroyli qilib. Mana bunisi An 125, 3 ta dvigatelli, 6 ta dvigatel bo'ladi. Bunisi Boeing 767. Bunisi ham 4 ta dvigatelli qilib qo'yibdi. O'xshamabdi. Nimaga? Centurion. Centurion emas, mana Centurion. Mana yana yasagani bu 320. Mana yana bitta yangi yasab keldi hozir mana. Yana bitta yangisi. Centurion bu. Centurionmi bu? Nurullo. Sen katta bo'lsang lotchi bo'lasanmi o'g'lim? Молодец. Mana qara yasagan samolyotlaring rosa ko'payib ketdi-yu, ha o'g'lim. Xudo xohlasa, yaxshi bola bo'lasan, ha? Komandir bo'ladi bu samolyot komandiri. Ha? Komandir bo'lasan? Zo'r bolasan, o'zi voy, aqlli, hushli bolasan, de. Молодец. Shular bilan shug'ullanadi ertadan kechgacha samolyot yasaydi. Har bir uchgan samolyotga yugurib chiqib tomosha qiladi, osmonda qanaqa samolyot ketayotganini.